Mana bu tomonimizga котёл ni bu yoqqa o'rnatib berdik, sistema qilib. Xudo xohlasa, hamma yog'ini o'rnatib, chiroyli qilib berdik. Endi bu yerda o'ralgandan keyin дымоход larni qo'yib beramiz, chiqarib beramiz. Motor, xullas, котёл imiz shu yerga o'rnadi. Mana bu yog'imizda batareyasini o'rnatib berganmiz. Xudo xohlasa, mana bu yerda dushlarni qilib berdik, chiroyli qilib. Mana Ariston tepaga qo'yildi. Ariston tepaga qo'yilib, сушилка pastda, mana bunaqa rakovina o'rnatib, chiroyli qilib qilib berdik. Mana qipchangina olib, chiroyli qilib hoji hojizonalarga. Mana котёл lar mana shu yerda bo'lgan, mana shu yerda sistema полный hozir ko'rsatgan tomoniga ko'chib o'tdi. Bu yerda hech narsa qolmadi. Hamma yoqda oldik, bu yerdan chiroyli qilib sistemalarni полный shu tomonga olib o'tib ketdik. Jonlarni orasidan.